Rahmat. Aka, Instagramdan oluvdim nomeringlar. Aha. Nima xizmat, aka? Bunaqa колодец qilyapsizlarmi, aka? Tualetlarga? Ha. Hammomlarga, tualetlarga-da. Tualetga ham bo'ladi-da? Bo'ladi, aka. Aka, u betondan bo'ladimi? Nimadan bo'ladi u колодец? Ha, betondan, aka, temir aralashtirib qilinadi. Ha. Yaxshida, mustahkamligi pishig'i, aka. Ha, чётко, aka. Aka, xullas, albastrdan ham qilib bera olasizlarmi? Ha, qilib beraveramiz, aka. Albastr, ko'kay, iloji bo'lsa, sal haligi nozikroq qilib bera olasizlar. Nimaga, aka, tinchlikmi? Qaynotani uyiga, tualetga. Tichkanda tushib ketish kerak-da, aka. Aka, hazillashyapsizmi? Yo'q, pulini beramiz, aka. Necha puldan o'zi?